Chaqaloqlar tug'ilishidan oldin ham ona qornida juda ko'p narsalarni his qilishadi. Ba'zi narsalar ularga yoqadi, ba'zilari esa ularga yoqmaydi. Onasining qornidagi kichkina odamcha onaning kayfiyati uchun qaysi gormon javobgar ekanligiga qarab, u bilan ko'p his tuyg'ularni baham ko'radi. Baxt, g'azab, stress bularning barchasini bolalarimiz tug'ilishidan oldin tanishadilar. Shuning uchun onaning homiladorlik paytida baxtli bo'lishi juda muhim. Shunda bola ham baxtni his qiladi. Ammo tug'ilmagan bolalarga yoqmaydigan narsalar ham mavjud. Ba'zan ular tepish orqali buni aniq ko'rsatishadi. Ba'zida esa sodir bo'layotgan narsaga haqiqiy munosabatini faqat ultratovushda ko'rish mumkin. Birinchisi, onaning kulgusi. To'g'ri, siz o'zingizni yaxshi his qilsangiz va zavqlansangiz, bola ham o'zini yaxshi his qiladi. Lekin siz qattiq kulsangiz, chaqaloq o'zini noqulay his qilishi mumkin. Shifokorlar buni ultratovush tekshiruvi paytida onalardan kulishlarini so'rash orqali aniqlashgan. Bu vaqtda ayolning oshqozoni titraydi, yuqoriga va pastga siljiydi. Ma'lum bo'lishicha, ba'zi kichkintoylar bunga qarshi emas ekan. Ular jilmayib, qorinda aylanishardi. Ammo ko'p bolalarga kulishni yoqtirishmasdi. Bolalarning chehrasi onasining qornida xuddi tovushsiz yig'layotgan go'dakka o'xshardi. Ular bir-biriga siltanganlarida bolalarga juda noqulay edi. Ikkinchisi, doimiy teginish. Ba'zan siz bolangiz bilan muloqot qilishingiz mumkin. Siz qorningizni silaysiz va u sizga ichkaridan tepinish bilan javob beradi. Biroq ba'zi bolalar shaxsiy makoniga kirishni yoqtirmaydilar. Bu sizning tanangiz bo'lsa ham. U o'ynashga kayfiyati yo'q bo'lsa, u sizni kaftingizdan uzoqroqqa itarilib, teginishdan qochadi. Bu bola biroz dam olishi kerakligini anglatadi. Uchinchisi, yo'ldan tashqarida haydash. Bolalar buni xuddi kulguni yoqtirmagandek yoqtirmaydilar. O'nqir, cho'nqir yo'llarda yurish tug'ruqni yaqinlashtiradi degan fikrlar bor. Ammo shifokorlar bunga qo'shilmasligini aytishadi. Bola faqat tayyor bo'lgandagina tashqariga chiqadi va hech qanday zarba uni ertaroq bo'lishiga majbur qilmaydi. Ammo bunday harakatlardan keyin u o'zini yomon his qilishi mumkin. 4-chisi, qattiq shovqin. Chaqaloq aslida doimo shovqin bilan o'ralgan. U atrofdagi sodir bo'layotgan narsalarni, onasining tanasidagi tovushlarni eshitadi. Va ular biz o'ylaganchalik romantik emas. Yurak urishi va eng baland ovoz bizning ichaklarimizdir. U haqiqatdan ham yaqin. Olimlarning ta'kidlashlaricha, onaning oshqozonida bolani o'rab turgan shovqin darajasi kuch jihatdan sochlarning fen mashinasi shovqini bilan taqqoslashadi. Va shunga qaramay, u tashqi dunyodan juda baland shovqinni yoqtirmaydi. Shuning uchun oxirgi oylarda konsertga bormaslik yaxshiroqdir. 5-chisi, stress. Ona va bola gormonlarni ikkiga bo'lishadi. Farzandingiz siz kabi stress gormonlarini oladi. Agar biz kattalar tashvishlanishni yoqtirmasak, biz bolaga ham qanchalik yoqmasligini taxmin qilishimiz mumkin. Yangi tug'ilgan chaqaloqlar va ona qornidagi bolalar xavfsizlik tuyg'usiga juda muhtoj bo'lishadi. Stress esa bu tuyg'udan mahrum qiladi. Olimlarning ta'kidlashlaricha, onalari homiladorlik paytida tez-tez stressni boshidan kechirgan bolalar xotirjam onalarning chaqaloqlariga qaraganda ular ko'proq bezovtalanishadi. 6-chisi, miltillovchi chiroq. Bu tug'ilishdan oldin chaqalog'ingiz bilan qorinni silash bilan birga o'ynashning yana bir usuli. Qorin bo'shlig'iga chiroqni yoqing va o'chiring. Bola buni xuddi quyoshni ko'zimizni yumib ko'rganimiz kabi ko'radi. Biz quyoshni yaxshi ko'ramiz, lekin ba'zida charchaymiz va faqat qorong'ulik va sukunatni xohlaymiz. Bola ham xuddi shunday. U ham ba'zida kayfiyatida emas. Bunday hollarda bola oddiygina nurga ta'sir qilmaydi. 7-chisi, onam uyquga ketganda. Siz uxlaysiz, bola ham uxlaydi. Agar siz aylana boshlasangiz, u holda chaqaloq butunlay o'z tanasiga qarshi aylanadi. Uning uchun bu tana harakatlari zilzilaga o'xshaydi. Ammo u o'zining notinch yashash joyidan muddatidan oldin ham chiqa olmaydi. Shunday qilib uxlash uchun sizga shunchaki maxsus yostiqlar kerak.
8-si ziravorlar. Bolalar albatta onalari iste'mol qiladigan taomning ta'mini farqlaydilar. Ammo bizga o'xshab tili bilan emas, balki ularni o'rab turgan suyuqlik tufayli va bolalarga yoqtirmaydigan narsa bu juda achchiq va achchiq ovqat. Agar onaning og'zi yonayotgan bo'lsa, uning chaqalog'i ham yonayotgan bo'lishi mumkin. 9-si 3-chi trimestrdagi sport turlari. Bu onaning yurak urishi tezlashayotgani emas, bu uning mushaklarining ishi. 3-chi trimestrda bola allaqachon qoringa siqilib ketadi va bu yerda onaning mushaklari keskinlashadi. Bu esa bolaning yashash joyini yanada kichikroq qiladi. Albatta, bu bolaga yoqmaydi. Tasavvur qilinga, bola uyining devorlari kichrayib borayotganini his qiladi, lekin u tashqariga chiqa olmaydi. 10-chisi g'amginlik. Olimlar bolani qorinda nima uchun yig'lashini to'liq tushuntira olmaydilar. Biz faqat ular buni qila olishini bilamiz. Ko'z yoshlari yo'q bo'ladi. Ko'z yoshlari tug'ilgandan bir necha oy o'tgach paydo bo'ladi. Ultratovush tekshiruvida bolaning og'zini qanday ochganini, jag'i titrayotganini, bir necha o'tkir nafas olib, keyin nafas chiqarishni bir necha bor qayd etishgan. Shuning uchun qayg'uga berilmaslik kerak. Axir bola siz bilan xafa bo'ladi va yig'laydi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.